Мен қорамам мұ. Да, прям үстіпті футболкалар үшін ғанам қор көрістіпті. Қоясын? Сорштыр қорамыз қоз. Мана. Кем оқ, кем қора, мұнда оп келейін. А? Одамлар? Mana bola bu qora emas ku, bu bug'doy rangku. Mana siz bo'lmasangiz bor, normal rang mana. Men bo'lsam-chi? Ana, endi qora qora rang bo'lib qoldi. Da. Okay. Ikkita qo'lingizni olingda yana maka o'zicha taqib o'tiribdi. Ammo olib kelsam-chi nima bo'lib qoldi? Qora. Qora emas, bug'doy rang deyiladi. Rahmat. Men boshlamadim bu narsani. O'zlari storieslarida meni pitsal, prem qora olib boshladi. Men qoramanmi? Sportlashyapti.